Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Bugun 2001 yili 4-oyning 17 kuni shanba. Oldi bilan hozir Ramazon oyimizniki boshlaniga 5 kun bo'ldi bugun. Hammalarniki Ramazon oyi muborak bo'lsin. Bu hafta endi xabarlar bek ko'p, xalqaro xabarlar, Xitoyga oid xabarlar, Uyg'urlar bilan munosabatlik. Ularning hammasini deydiganga vaqti yo'q. Şuna bir qancha mühimlerini deymen. Ahırda chet eldeki barlıq Uyghur qarindoshlarga bir mühim uchurum bor meniki. Bo'lsa bu qitimki videoni imkon bor ko'proq qarindoshlar ko'rgan bo'lsa, tashib qilib qo'ysanglar. Bu Uyg'urlarniki hayot mamoti bilan bek munosabatlik ish. Shunga buni aslida Ramazon oyida demay deb o'ylagandim. Ramazon tugagandan keyin andikin deydi. Lekin yaqinda bo'lgan bir necha voqealar hozir sal qistavatidi. Buni deb qo'yishga hozir deb qo'ymasa bo'lmaydigan yerga kelyapti. Shunga buni demoqchi. Shunga bo'lsa taqdim qo'ygan bo'lsanglar. Bu haftaki cho'ng xabarlarniki birisi 14-chilar. Bundan 3 kun burun Amerika Kengash palatasiniki axborot komitetiniki bir isbot berish yig'ini bo'ldi. Bu yig'inda Amerika hukumatiniki necha mühim kişileri çıkıp ispat verdi. Bunların içinde Amerika Devlet Ahbarat İdaresi'ndeki direktörü var, Avril Haines''deydi. CIA'niki direktörü William Burns, FBI'niki direktörü Christopher Wray, andikin Devlet Bexatarlik İdaresi'ndeki direktörü General Nakason deydi. Andikin Devlet Müdafiye Ahbarat İdaresi'ndeki direktörü General Scott Barrier degan müstahkimnayet çoğun adamlar ispat verdi bir yerde. İspat verip bu kadın oturuğa koyulgan nayeti mühim narsa nima desanglar, hazır Amerikaga çoğun tehdit bo'layotgan 5 çoğun kuchni tilga oldi bular. Muşaqdan aytib ko'p isbotlar bilan isbot berdi. Bu 5 kuch deganimizda Xitoy, Rossiya, İran, Şimali Koreya, andikin O'rta Sharqdagi terrorist tashkilotlar. Bularni o'tirib qo'yib bo'lgandan bularniki o'rtaq bir fikri hozir Xitoyniki Amerikaga savatgan tahdidi qog'alar bilan seshtirg'ili bo'lmaydigan darajada intayin og'ir, vahshiy, kuchlik degan narsani bularni o'rtaq ta'kidladi. Shunga bu yaqinqi necha oylar ichidagi bir cho'ng yenilik deb qarasak bo'ladi. Endi oldingi Amerika hukumati bu ishlarni tunib yetgan, shunday isbot berish yig'inlari narsalarni hali ep bo'lgan ular. Endi yangi hukumat vujudga kelgandan keyin tunji qitim shunaqa bir isbot yig'inni o'tirib qo'yganligi bu bir muhim ahamiyatga ega. Bo'libmi yangidan tartibga chiqqan prezident bir oyning oldida Xitoyniki tutqan yo'li, shu Uyg'ur, Hong Kong, Tayvan qatorliq mushishlarda tutqan yo'lini qandaqdir buni Xitoyniki madaniyat arx ko'rinishi bilan munosabatlik ular mushtaq qilishga haqliq degandek gapni qilgan. Bu gap nurg'unlarimiz uchun bo'lgan, mening uchun bo'lgan. Biroz Amerika hukumatidan umidsizlanganman. Bundan keyin endi bizga umid qolmabdi deb. Lekin vaqtimga bo'lgan ishlar bunga burungi akıllı ahvolga qaragancha bir yenilik bu. Ashta boshqa bu ishniki ahamiyati zo'r bo'libmi Xitoyni Amerikaga kelayotgan eng chong tahdid deb buni tunib yetishi bu bir muhim ish. Shunga bu bir cho'ng xabar bo'ldi shaxsan men uchun. Andan keyin 8 aprel kuni o'tgan juma kuni men videoni ishlab bo'lgandan keyin uqdim bu ishlarni. Amerika'da yani bir iki partiya birlikte o'tirg'i chiqargan bir yeni qonun loyihasiniki xabarini anladım. Bu jihatni ozroq tekshirib baktım. Bu qonun loyihasiniki ismi 2021 yillik strategiyalik raqobat qonuni degan qonun ekan. 2021 yillik strategiyalik raqobat qonuni degan qonun. Buni Cumhuriyet Partisi'dekiler bilen Demokratik Partiya, her iki partiyaniki şu kongresdeki azaları bırakla tam oturga chiqiribdi.
Nayt universal bir hüccetken bu. Cami 280 betlik. Bununki mühim nuqtası nerede degende bu kanun layihasida Xitoyniki Amerikaga sevatgan tahdidlarini hamma sohadagi tahdidlarini harbiy, iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy hamma sohadagi tahdidlarini universal holda o'tirib qo'yibdi bular. O'tirib qo'yibdi. Ondan keyin buniki ikki cho'ng aloyligi bor. Ma'nosiniki. Burunqi narsaga qaragan chog'da. Uning birisi bu shu so'qoq urushidan keyingi Sovet bilan bo'lgan so'qoq urushidan keyingi yoki 1990-yildan keyingi yana bir davlat hukumatiga, hokimiyatiga qarshi o'tirib qo'ygan bir qonun loyihasi bo'lib hisoblandi. Sovet ittifoqi ag'darilgandan keyin Amerikada bundan narsa o'tirib chiqmabdi ekan. Yana bir davlatniki hokimiyatiga qarshi. Shunga haqiqatan bu o'tirib chiqdi. Ikkinchi bir narsa, sizlar buni burun anglaganmishlar, hali cho'ng-cho'ng hujjatlarni, bu narsalarni. Burunqilar asosan yillik dokladdi. Masalan, Trumpning vaqtida o'tirib chiqqan necha muhim narsalar bor. Ularni asosan yillik dokladdi. Boshqa bir davlatniki hokimiyatiga qarshi chiqqan dokladlar. Lekin ma'vu bir qonun loyihasi. Qonun loyihasi bo'lgani uchun hozirgi farazda bu qonun loyihasini aytib tez o'tidi deydi. Buni aslida shu o'tgan haftalarki, mush haftalarki bilat tashlagan ish bo'ldi ekanda, buni kechiktiribdi. Meniki bilishimcha 21-yillarga kelar haftani kechiktirilibdi. Bu bilat tashlashga silinsa, asal o'tib ketadi deydi. Bu bir qonun loyihasi bo'lgani uchun bu Xitoy hokimiyatiga qarshi qonun bo'ladi bu. Taslangandan keyin bu burunqidek yillik dokladlarga qat'iy o'xshamaydi. Shunga buni kuchi bek kuchli endi. Yillik dokladlarga va boshqalardek baho berish, ayplash degan narsalar qaragan chog'da buniki kuchi cho'ng endi. Ashta boshqa Xudoyim bo'lsa bundan bir qism Uyg'urlarga foydali yaxshi natijalar kelib chiqadi deb o'ylayman men. Shunga bu bir yana bir cho'ng xabar sizlarga deb qo'ymoqchi bo'lgan. Andan keyin üçüncü çoğun haber, 4. ayındaki 10. günü Amerika hükümeti burun Tayvan'a koyulgan Amerika hükümet xadimlariga qo'yilgan Tayvan haqidagi nurg'un cheklimlarni eptashvatdi. Bu bir yangilik. Burun Amerika bak ehtiyotchanti Xitoyniki chiqitib qo'ymayli deb, Xitoyning masalasi kelgan chog'da nihoyat ehtiyotlik ish qilgan. Mening zodi esimdan chiqmaydi. Men o'qiyotgan vaqtlarda Tayvandagi shu chog'dagi prezidenti Meksikaga borgan bo'lib, aeroplan Amerikaga bir qo'nib o'tib ketdi ekan aerodromiga. Ashta bo'lib shunday qilgan chog'da Xitoy intayin qattiq norozilik bildirib, meniki o'yimcha, farzimcha bu Clintonning vaqtida deyman. Nihoyat cho'ng norozilik bildirib, Amerikani nihoyat bo'zaq qilgan Xitoy. Hozir bo'lsa bo'libmi Xitoy shu Hong Kong masalasi kelgan chog'da burun tuzgan xalqaro kelishimning hammasiga osida qilib, buzunchilik qilib, uni rioya qilmay o'z beshimchilik ish qilganlik uchun hozir endi Amerikaning chapani ta'tir kiyib, Xitoy qartilgan bir qism buni cheklimlarni ep tashlayotdi. Mana shuning bir qismi, lekin bu yerda bir ajablanarli bir ish bor. U nima degan chog'da bu qatimki ma'nosini o'tirib qo'ygan chog'da Amerika hukumati bizniki Xitoyga qaratgan bir jungo siyosatimizning ostida degan gapni qo'shib qo'ydi bular. Ya'ni Tayvan bir ayrim zimin degan narsani e'tirof qilmaydi yangi hukumat. Burun qilgan bu yangi hukumat chiqishdan burunqi hukumat Tayvanni bir Xitoyniki bir qismi emas degan narsani jakarlagandi. Pompeoning vaqtida. Bu qatim yine şu bir jungo siyasi aslında degan narsani oldin shart qilibdi. Maqatam ki bir qism cheklarni ep tashlab etishdi. Bu bir nima deymiz endi? Oldingi hukumat bilan seshtirgan chog'dagi bir o'zgarish ma'vu. Ashta bo'lganlik uchun Pompeo'mu shu ishlar o'tirib chiqqandan keyin hozirgi siyosatlarga biroz norozilik bildirib, bir qism gaplarni debdi Twitterlarga chiqarib. Mana shunday bir ish bo'ldi. Ondan keyin 4-chi bir cho'ng xabar yaqinda ehtimol bilgan bo'lishinglar mumkin. Janubiy Xitoy dengizida Amerika
parxodlar bilan Xitoyning parxodlari o'tirishidagi ba'zi bir surkilish haqida gaplar bo'ldi. Bu nima ish desanglar 10 kuni 4 ayning 10 kuni bo'ldi bu ishmi. Xitoyniki Leoning Hao degan bir nima aeroplan to'shg'ichisi bor. Buni Xitoylar Ukrainadan olgan, setib olgan. Aslida Ukraina buni yasab, ichidagi motor narsalarni o'rnatmay, shu orliqda ularni iqtisodchi ketgan bir ishlar bo'lib, bu parxod turibdi ekan. Aeroplan to'shg'ichi parxod. Suvda turibdi ekan, keyin Xitoylar buni bizga bersanglar, biz setib olib buni bir ko'rgazma qildik deb meniki bilishimcha Ukrainadan setib olgan. Ukraina ma'qul deb buni setib berib, men buni Amerikada o'yli sodasi deb bir soda bor. O'yli sodasi nima desanglar, shanba kuni nurg'un oilalar uyda ishlatmaydigan narsalarni oldi o'yliga chiqib tizib qo'yib ashada sotadi. Nihoyatda azon bahada $100 narsani $5 degandek. Shunga shu Meksikalık yoki Amerikaga yangidan kelib qolganlar, yangisini oldiganga kuch yetmaydiganlar, işte xalqniki o'yli sodasiga berib, nurg'un narsalarni setib oladi. Men Amerikaga kelgan vaqtimda tulib boratdim bunda yalaga. Hamma narsani topqil oldi u yerda. İşletmaydigan bo'lib qolgan narsalarni tilaga chiqib lamkin azam bahada sotadi. Unda qilishga maqsad pul tepish emas. Asosan bicharalarga yordam qilish nuqtasidan qiladi Amerikaliklar. Shunga pek arzon u narsalar. Men shunga ma parxodni shu Xitoy o'yli sodasida setib olgan parxod deb atagan men burun. Buni lekin motorlarni bekitib yo'ashta qilib mangdudi. Lekin buniki motorda naytı konu tipdagi motor. May bilan mangdigan masalanga. Hozir Amerikaniki ilg'or bo'lib ketdi. May bilan mangashda bir parxod buni shu parxodga bir 300 metrdek kildigan yerga beribdi Amerikaniki bir boshqurilgan bomba atadigan parxoddi. O parxodniki ismi USS Maston deb ataydi ekan. Maston degan bu bir odamning ismi ekan asli. Bu Amerikada nayati danliq dengiz armiya generalining ismi ekan. Necha avlod bir oiladan Maston degan familiyasi bor oiladan necha avlod kishilar Amerikaniki dengiz armiyasida xizmat qilib nayati cho'ng to'plarni qo'shgan oila ekan bu. Shularning ismini qo'yib qo'ygan parxod ekan Maston degan. Shu parxod Xitoyniki Leoning Hao degan aeroplan to'shg'ichi parxodga 300 kilometrda yerga kelib, shu yerda tortilgan rasm ekan. Bu rasmning nima loyihaga bor desanglar, shu USS Maston degan parxodniki parxod boshlig'i kaptan bilan muavin boshlig'i. Bu ishga adam uniki birisining ismi Robert Briggs ekan, yana birisining ismi Richard Sly deydi. Ishga adam o'sha yerda turib ishga rasm ekan. Bu Amerikaniki bu hujumchi parxodniki boshlig'i pustini oldidagi bir turdigan yerga otib qo'yib ikki pustini. İki putinin ağırlığı ko'rindi ekan Xitoyniki parxodi. Endi bundaq qarasanglar, hech qanday ko'z qilmagandek, bir xil nihoyatda xotirjam, hech qanday pisand qilmagandek bir holatda tortilgan rasm ekan. Yana bir odam bu ikkisining oqisini tortibdi endi. Oyada Xitoyning parxodi ko'rinib turdi. Shu rasmni to'lag'i chiqaribdi, dastlabda Amerikaniki harbiy torbeta chiqaribdi ekan, keyin harbiy torbetani evitibdi, ammo boshqalarda nihoyat ko'p holatda tepildi bu. Şu bir resimden gepi cık oldu. Bunun da anda bununki çok manisi var da tahliq var da tahlilçiler. Neymiş kıdırsa Amerika bu Xitoyniki bu aeroplan to'shg'ichisi bulamdı ya ki başka deniz armiyasi bulamdı pis qilib qo'ymaydi deb. Ashtaraq bir narsani ifodalagan rasm. Bunga Xitoylar hech chanshidi. Bo'libmi bu Xancho Shibo deganniki boshlig'i var bir ish adam davomli hammasi qolib turadigan. U adam Amerika müştah bir resimni chiqish orqali o'ziniki do'stlarga yalvurmoqchi deb ashta qilib ish qilib Xitoy xalqi chanshidi bu ishlarga. Müştah bir voqea bo'ldi. Shunga buni bir tilga qo'ygan bu. Endi o'tgan hafta men sizlarga Yang Jeksiniki xotini qizi Amerikada ekanligini deb bergandim. Endi yana bir leksiyada men Klarjli Xitoyda ochilgan qishliq olimpik yig'ini olimpik musobaqasi tugmagichilik Xitoy Tayvanga hujum boshlamaydi deb dedim. Buningga qo'shiladigan yana bir omil bor. Endi ma ish bilan qo'shib tilab qo'yadaman. Xitoy yaqin hozir Tayvan bo'g'izida nihoyatda jiq ishlarni qilyotdi. Paraganjik qilyotdi, nasib qanchada hayva qilyotdi. Nihoyatda jiq ish. Bularning hammasi o'yin, mening farzimcha.
Xitoy urushamaydi hozir. Xitoy urushamaydi, bularning hammasi o'yin, bularning hammasi nima bo'lyotdi desanglar, yaqinda endi Xitoy haqida bo'layotgan cho'ng ishlar ko'p. Bo'libmi Amerikaniki Xitoy bilan dushmanlashishi nihoyatda kuchayib menyotdi, savdo urushi bor. Undan boshqa Amerika qatorliq g'arb allariniki Xitoyniki Uyg'urlarga qaratgan siyosatini irqiy qirg'inchilik deb atashi. Buningmi bek ahamiyati zo'r. Buniki Xitoyga bo'lgan tahdidi bek cho'ng bo'lishniki. Ashta bo'lg'achqa Xitoy mana Tayvan bo'g'izida o'sha harbiy faoliyatlarni olib berish orqali dunyoning diqqatini boshqa yoqqa burmoqchi bo'lyotdi. Lekin urush bo'lmaydi, tez urush bo'lmaydi. Men degandek qishliq olimpik musobaqasi tugaguncha bo'lmaydi. Undan boshqa bu yerdagi yana bir muhim omil nima desanglar, Yang Jiechi'ni o'ylasanglar bo'ladi. Yang Jiechi'ning xotini bilan qiz Amerikada, butun boyligi Amerikada. Xitoy hokimiyatdagi o'qitayotgan nurg'un odamlarniki xotini, bolalari, boyligi hammasi chet elda. Nihoyatda zo'r bir qisminiki Amerikada. Bular mushadagi xotin bolalarini, boyligini epchi ketmay turib Amerikada urush qilmaydi. Nima ish desanglar, urush bo'lib qolsa agarda Amerikaning birinchi qildigan ishi aslida to'ng tutish. Bu boylikning miqdori bek zo'r. Bu boylikning miqdori bek zo'r. Anikin agar urush bilan bo'lib qolsa, ashtaq bir qism chiqimlarni to'latish uchun ashundaq shaxslarniki bankga qo'yib qo'ygan bo'libmi, Xitoydagi hokimiyat beshidagi kishilarning hammasi Amerikaning nazarida jinoyatkor bo'ladi. Hozirgi Xitoyniki hozirgi holat kelishiga to'p qo'shganlar bularning hammasi Uyg'urlarniki irqiy qirg'inchilikda shundaq bo'ladi. Ashta bo'lganligi uchun bularni tutaman desa asal tuta olmaydi. Bu qonun ichidagi narsa mening farzimcha, mening tushunishimcha. Shunga Xitoylar chet eldagi xotin bolalari va boyliklarini epchi ketmay turib, masalan, Amerikadan ish olmaganda Amerikalar urush boshlamaydi. Hozirgi ko'rayotgan ahvollarni hammasi popoza. Ashtaq bo'lsa-mu, Amerika hozir nihoyatda puxta tayyorlanyapti urushga. Necha nima aeroplan to'shig'ichidan necha nafar bo'ldi, Yevropaning bu yerda, Angliyaning masalanga. Ashtaq bo'lib urushni nihoyatda tayyorlab qilib turyapti. Lekin derhal urush bo'lmaydi men farzimcha. Buni sizlarga bir deb qo'ygim keldi. Endi eng muhim temaga o'taman. Bu 5-chi tema amaliyotda bek muhim bu. Bu nima desanglar, 4-ayning 13 kuni oldin o'tgan shu seshanba kuni Amerikada Uyg'urlarning kishilik huquqini qo'g'dash qonun loyihasi degan bir qonun loyihasi o'tirib chiqdi. Buni biz yaxshi biladigan Cumhuriyetçi senator Marco Rubio bilan Demokratçı senator Chris Coons degan ikki odam o'tirib chiqiribdi. Uyg'ur kishilik huquqini qo'g'dash qonun loyihasi deb. Bu qonun loyihasining ahamiyati pek zo'r. Nima ish desanglar, buningda o'tirib qo'yilgan narsa shu Amerikada Uyg'urlarniki nima refugee deydi, refugee panoh tilaguvchilar saytiga erishishni eng oldida o'ylashish, eng oldida hal qilish. Amerikada Uyg'urlarning panoh tilaguvchilik salohiyatini hal qilishni eng oldida bajarish degan mashtaq narsani ma'no qilgan. Buningdan sal burroq yana anandikin üzləməz bu qonun loyihasi Amerika bilan do'stona munosabati va boshqa barliq davlatlarga mu ashtaq qilishni tashabbus qilgan. Ma qonun loyihasida ikki narsa. Birisi Amerikadagilar, yana birisi qolgan davlatlarni ashtaq qilsanglar. Uyg'urlarniki panoh tilaguvchi salohiyati bilan ko'chman bo'lishni tez suratda hal qilib bersanglar degan narsani mazmun qilgan. Endi bundan boshqa yaqinda yana boshqa qonun loyihalari ham o'tirib chiqibdi. Buniki birisi masalanga senatorlarniki o'tirib qo'ygan, senatorning ichidagi mana shu Cumhuriyetçi va Demokratik partiya birlikda o'tirib qo'ygan bir qonun loyihasi bor ekan. Uning ichida bu qonun loyihasi Amerikaning tashqi ishlar ministri Blinkenni mana shu Uyg'ur qatorliq Turkiy millatlarni qo'g'dash jihatda boshqa yangidan tadbir qo'llanishni o'tirib qo'ygan ba'zi qonun loyihasida. Ondan keyin yana ba'zilari shu bizning vatanda bo'lgan irqiy qirg'inchilik
ve insaniyet üstünde ötküzgen cinayet. Muş nesani bir halkara etret teşkiller, teşhiriş ümigi teşkiller, şu an teşhiriş. Muş yakıdaki kanun layısı. Muşta qilib yaqinda necha qonun loyihalari o'tirib chiqibdi. Mao yangidan chiqdi, shunga qo'shilib, uni bilishimcha shunga qo'shilib kelyotidi deb tushundim. Men shunga yana yangidan mazmunlarni qo'shdi deb. Ishqilib Uyg'urlar haqida mushundaq noyati yaxshi ishlar bo'lyotidi. Bular doklad emas, ayiblash emas, baho berish emas, qalpoq kaydirish emas, bu degan qonun loyihasi mana aytgan chog'da. Shunga agar bu ishlar hal bo'lsa, men zodi esimdan chiqmaydi. Amerika'ya kelib, ancha uzun o'tmagan bir vaqtda o joyda men San Fransiskoda turdim, Shimoliy Kaliforniyada. Janubiy Kaliforniyada bir qatim Amerikaniki xalqaro diniy erkinlik komitetiniki bir yig'iniga kelganman. Yana bir Uyg'ur bolaga tarjimon bo'lib keldim, tarjimon bo'lib mashina haydab keldim o'shaga. Shu chog'da şu Uyg'urlarni bir alayda millat sifatida qarasa Amerika degan talabni o'tirib qo'ygan. Bu 90-yillardagi gap bu. Nimishqa desanglar, Tibetliklarni Amerika alayda millat deb qaraydi. Ashta bo'lish uchun Tibetliklar dunyoniki har qanday yerda Amerikaning konstitutsiyasiga kirib viza iltimos qilsa, ularga tez viza beradi. Lekin Uyg'urlarga toki bugungiga qadar Uyg'urlarni Xitoy grajdani bilan o'xshash hisoblaydi, Xitoylar bilan. Qo'lda Xitoyning pasporti bor deb hisoblaydi, bizga alayda muomala qilmaydi. Endi ma qonun loyihalari tasdiqlansa, menimcha bundan keyin Uyg'urlarniki Amerikaga kelishimi nihoyatda osonlashadi deb o'ylayman. Birisi Amerikada kelib bo'lgan Uyg'urlarniki panoh tilash salohiyati nihoyatda tez hal bo'ladi. Yana birisi bundan keyin chet elniki u bu yerda turib qolgan Uyg'urlarniki Amerikaga kelishiga nihoyatda oson bo'ladi deb o'ylayman men. Hozir buni Amerika o'zini qilib qolmay qolgan davlatlarga tashabbus qilayotganligi uchun. Shundoq bo'lganda bu ishlarniki eng cho'ng qiymati Uyg'urlarga ikki cho'ng fursat yaratilishi mumkin. Birinchisi albatta men degandek Uyg'urlarniki hozir u bu yerda tarqalib yurayotgan Uyg'urlarniki agar bundan keyin vatandan Uyg'urlar chiqarsa, ularnikimi shu Amerika qatorliq g'arb ellariga ko'chman bo'lib ko'chib kelishiga ko'p osonlik tug'ilishi mumkin. Bu jihatda hozir bir xalqaro yuzlanish bor, Amerika boshlamchi bo'lyapti. Bu birinchisi. Ikkinchisi Uyg'urlarniki Xitoyning kontrolligidan qutulish imkoniyatimi bor hozir. Nimishqa deganda irqiy qirg'inchilik deganniki irqiy qirg'inchilik degan bu jinoyat, nihoyatda jinga o'ltirgan jinoyat. Burunqi shu o'tganda dedim, Kosovoliklarniki mustaqil bo'lib ketishi, kurdlarniki bir oliy darajadagi avtonomiya bo'lib, Iroqniki hukumatidan qutulib chiqishi, mushlarning hammasi mushlar irqiy qirg'inchilik degan jinoyatning sababidan bo'lgan. Buni Xitoy obdan biladi. Shunga hozir butun kuch bilan mushlar bir cho'ng kuch iqlimniki tarqib ketishining oldini tirishayotdi bular. Uyg'urlarga bo'lsa mesela bir fursat kelyotdi. Lekin hozir mushunga to'salg'i bo'layotgan bir cho'ng ahvol bor Uyg'urlar ichida. Oldingi kunisi ikki maqola chiqdi. Uyg'urlar to'g'riliq. Bu maqolada ishlatgan rasm odamni intayin echindirdi. Men ko'rsatib qo'yay sizlarga. Mao shu rasmdagi birisi. Bu Gollandiyada chiqqan bir cho'ng maqola. Bu xildagi maqola chiqib qolmabdi ekan. Bu maqola chiqibdi ekan. Tatliq rasmi shu. Mao qara niqobli ayol buni Uyg'ur deb chiqiribdi. Amaliyotda bu Uyg'ur emas ekan. Bu nima ekan? Suriyalik ayol ekan. Hatta bu başqa bu maqolani yazılishiga Abdulla Ayub qatorliq bir qism qarindoshlarimiz ko'p yordam qilgan ekan. Bular shu muxbir bilan ko'rishib arz qilyotdi. Hozir arz qilish emas, norozilik bildirib rasmni o'zgartirish to'g'riliq. Hozir andaliki nimediki gazetga boshqa rasmni o'zgartirmaydi, ular gazet taqilib bo'lgan boshqa. Shunga uningga qaytadan tuzish beribdi. Tor betidagi rasmni o'zgartirdi deyman, mening bilishimcha. Ondan keyin Tunugulardan yana bir maqola chiqdi. Yaponiyaniki qarab qo'ya. Sanke Shimbun deydi, Sanke Shinbun degan gap, Shimbun degani. Shu nimasiga
gazetiga. Bu Amerikadagi Newsweek degan mediaga chiqibdi bu maqola. Buningdimi Uyg'urlarniki o'sha butunlay niqoblanib qolgan rasmini beshig'i chiqargan buniki. Shundoq. Bu qora niqoblanish bu bir sezgir mesele. Şuna Uygurların içinde, Uygur ziyarların içinde hazır Uygurların ki beşiğe nait ağır derecede ziyansıvatkan müşündak amillarını düşündüğünler xili var. Lekin ançı-munça bu yollar arkalık bizniki dini ölema, dini ziyarları dep müşünü özgertiş yolda tirişvatkanlarımı batırış baktı, ulaşan kıp baktı. Lekin ündümü yaxşı bulmavatıdı. Hazır endi mana hazır kögününglardek müşündak çoğun həcimlik çoğun mühim orundaki maqalalarga mesela niqabını vargan Uygurlarniki resmi köprak çıkıdığan olub ketdi. Anıға Suriyalıktan çıkıp ketdi, lekin başka medialarda Uygurlarniki köp çıkıp atıdı. Bu iş bizge bek ziyarlıq bu mesele sezgür boğalık için nurgullar oturup çıkıp bu vaxtı geqilamawatıdı. Ben aynı vakitte Muhammed Aleyhisselam'daki tercümalını ben 3 qatim anlap çıktım mesela depegen 105 saatlik leksiya. Şu cereyandan ben dikkat qilgan zadi İslam'daki niqoblik, hijoblik buluş jihatdagi talifi nima deb. Aslida niqoblikni payg'ambarlarniki xonimiga atagan bir ish ekan bu. Ondan boshqa men bir vaqtda Saudiya Arabiston podshosiniki shu qora niqob haqida degan bir so'zni bir maqolani o'qigan, ingliz maqoli. U deydi, bu qora niqob degan Arab millatining ichidagi bir tabiqining kiyimi deydi. Arab millatining ichidagi bir tabiqining kiyimi. U islomning kiyimi emas, musulmonning kiyimi emas deydi. Nima uchun bizning chet eldagi bir qism Uyg'urlar mush yo'lni tanlaydi? Nima uchun bo'lib biz mana bo'lib qoldik? Hozir Turkiyada Zaytunburu degan ko'chalarda butun ayollar mana qap-qora niqobli yuradi ekan. Nima uchun mana bo'lib qoldik? Men ba'zi ishki uchurlarni bilaman. Mana bu uchurlar xil burun kelgan Xitoyniki nayda bir universal plani var Uyg'urlarni vayron qilib etish to'g'riliq. Xitoy hokimiyatiniki chet eldagi Uyg'urlarni vayron qilib etish tadbirlarining ichida yetildigan odamlari bor. Bu odamlari bir qismlari niqoblik Xitoylar. Bir qismi hijoblik Xitoylar. Endi o şekli o'zi qarasangiz Uyg'ur millati, lekin Xitoylardan tarbiyalanib chiqqan odamlar. Ondan Xitoy mollamlari bor. Xitoy ayni vaqtda nurg'un Uyg'urlarni Suriyalarga chiqqan vaqtida bizning vatandagi har bir naidin bir necha odamlarni tanlab bular imom qilib tarbiyalagan, mollam qilib. Tarbiyalab bularni chetga chiqarib atgan. Men bu ishlarni ikki jihatdan bilaman. Bular hozir chetga chiqib olib, ularniki pulisi Xitoydan keladi. Ularni shu 4-5 xudni olgan, 3-4 xudni olgan deb talab qilganlik Xitoy hukumatı ayta xudni oladi. Ondan keyin bularniki boshqa birga yordami bor. Yordamni berishniki sharti qora niqoblansan degan shartni qo'ydi bular. Qora niqoblanmasang bermayman deydi. Endi Turkiyadagi bo'lamdi, boshqa davlatlardagi bo'lamdi, Uyg'urlarniki qora niqobni olgan Uyg'urlarning hammasi ashtaq degan gap emas bu. Lekin shularning ichida Xitoyning odamlari bor. Niqobli Xitoy bor, hijobli Xitoy bor, Xitoyning mollamlari bor. Xitoyniki mollamlarini tepish ancha tas emas aslida. Ashlarning puli nereden kelayotganligini aniqlasa, qaysi mollamlarniki Xitoyning mollamlari ekanligini topqilib bo'ladi. Bu ishni hozir qadar qildiq odam chiqmayotdi. Men sizlarga bir deb qo'yapman. Nimishqa desanglar, hozir Uyg'urlarga nayt cho'ng fursat kelyapti. Andan keyin Uyg'urlarga nayt cho'ng xatarni kelyapti. Uyg'urlar biz o'zimizni saqlab qolamdik, yo'q. Bu jihatdagi bizning taqdirimiz hech qanday kafolatga ega emas deqichilik. Bizniki o'zimizni qo'llab qolishimiz, qilolmasligimiz bundan keyingi o'zimizniki tutadigan yo'liga
qilgan ishlarimizga bog'liq. Aştaq boğaşqa, mən chet eldagi qarindoshlarning hammasiniki bu jihatda sezgir bo'lishini arzu qilaman. Niqobning ishida men tunugun bilganini ozroq izlandim. Bu zodi qandaq ish? İslamda bunga qo'yilgan talab nima deb. İslamdagi ko'pincha islom ziyolilariniki qarshicha musulmonlardan niqobni talab qilingan emas. Niqob deganimiz bu yerda faqat ko'zlam uchuq, qog'oyanamiz qap-qora yog'ib olgan. Bu talab qilingan emas. Ayrım sandaki Müslümanlar bulup mu Sanafi'niki anandakin Sanafi Salafi guruhideki bir kısım kişiler niqabını kerak Uyg'urlar nima ayollar sırt chiqsa niqabını kerak deb ashtarab talab qildi ekan, lekin islom ziyolilarining ko'pinchisi deb o'ylamaydi ekan. Albatta men degandek bu Araplarning ichidagi bir tabiqining kiyimiga bu. Bu nim bulup Uyg'urlar mushtaq bir holatga kelib qolamiz biz. Hammamizning xabarda bor. Musulmonlarniki sunnatning ichida bir sunnat bor. Agar siz ochliqdan o'lib ketay desangiz, cho'sh go'shtini yesangiz bo'ladi. Hozir Uyg'urlar tugab ketay deb qo'yapmiz. Albatta men degandek yüzümüzü qo'lda qolgandik, yo'q uqmaymiz. Hozir bizga fursat kelyapti. Bu fursatdan foydalana desak, abakidek putli qasham bo'layotgan narsalar bor. Shunga Allah musulmonlarga o'lib ketishning oldini uchun cho'shq go'shtini yeyishga yo'l qo'ygan ekan. Uyg'urlar tugab ketishning oldini uchun yana bir qism ishlarni yo'l qo'ygan bo'lishi mumkin. Muşiyada dini ziyolilarimizniki, o'lmalarimizniki vazifasi bor. Buni tushundiringlar. Xalq tushundiringlar. Hozirgi vaziyatda Uyg'ur musulmonlarga normal musulmondek talab qo'ymaydi. Abakidek talab qilmagan narsani taxmin qilmaydi. Qora niqobni. Bu bizga intayin cho'ng ziyon sababıdır. Meniki ma gapni deyishimda bir sabab bor. Bu yil 1-oyning 20-kuni Gollandiyada mı bir karar alganken, o kararda buna depti. Radikal Müslümanlar olmasa Uygurlarını biz köçmen kabul kılmayız da. Radikal Müslüman degen şu kara niqaplamagan adamlarni radikal Müslüman deydi. Nurgun devletlerde. Çeklim var bu cihette. Angliya'da mı var, Fransa, Gollandiya bir kısım devletlerde hazır niqabni çeklaydigan narsalar chiqadi. Men Amerikada yaşayman. Amerika'nın grajdanı. Meni Amerika qabul qilgan. Bak mümiyada ishlayman. Meniki ansiraydigan narsam yo'q. Mayli xizmatim bo'lamdi yoki grajdanligim bo'lamdi, ansiraydigan narsam yo'q. Men bu gaplarni intayin tasdiqlayapman. Bu narsalarni men burun tushundim. Bak tasdiqlayapman men. Nima ish qilsa, mushtaq masala to'g'ri to'xtalsamki Uyg'urlarniki bir qism kishilar bor. Ishchan to'mirga tegadi bularniki. Lekin hozir bu sizning taqdiringizga berib taqilib milletning taqdiriga berib taqilib Türkiye'de o'tganda Uyg'urlarni qo'g'laydi ekan degan gap bo'lib qoldi. Bo'ldi, azroqcha bo'lib bir qism Uyg'urlarni sulab kelganini quyitibdi ularni anlasam. Allohga shukr. Agar bir kun ashtaq bo'lib qolsa, Uyg'urlarni qo'g'laydigan ish bo'lib qolsa, oldi bilan mush qora niqob ham qo'g'laydi. Masalan, mayli Turkiya bo'lsin, boshqa g'arb ellar bo'lsin, hamma shunday. Dunyoning nazarida bu bir radikal musulmon, radikal islomning ifodasi. Albatta men degandek bu islomda talab qilingan narsa emas. Shunga ikki narsani o'ylasanglar. Birisi o'zinglarning taqdirini, ikkinchisi millatning taqdirini. Allah o'lib ketmaslik uchun cho'shqa yeyishga yo'l qo'yibdi. Uyg'urlarni tugab ketmaslik uchun bir qism ishlar chuqur yo'l qo'ydi. Alloh bak mehribon, cheksiz shafqatli mehr shafqati bor. Men shunday o'ylayman. Shunga buningdan keyin qandarak yaşaş, qandarak özgürlüklerini oylayotgan qarindoshlar. İslam o'ylab qo'yinglar bu to'g'riliq. Men İslam aqidashunos emas, hadisshunos emas, islom ziyolisi emas, o'lima emas, undan emas. Men qat'iy. Men bir tabiiy sohasida yeni narsalarni bayqashga yoki yeni masalalarni hal qilishga o'zimning umrini atagan bir odam.
Meni qildigan ishim shu. Yangi qonuniyatlarni bayqashga tirishaman yoki yangi masalalarni hal qilishga tirishaman. Xabarlarda bor, men har yili kam deganda bir ishga ilmiy maqola e'lon qilib turman xalqarada. Unchalik narsa yangiliklar. Men shu o'xshash kallarni Uyg'ur masalasiga islomga ishlatib kelyapman. Bo'libmi hozir Uyg'urlar bugungida kun qolganda biz qanday qilsak bo'ldi? Qanday qilsak o'zimizni saqlab qolaymiz? Men kulanmas bo'lib qoldim. Hozir meni kuldirdigan faqat navram bor. Ikki navram shular kuldirdi, boshqa kulamayman ancha. Ashta biratga qoldim. Millatning beshi kun intayin eg'ir. Aşı zamanqa yine baralandım. Aşık tuqqanlarımı yine körelandım deb şu o'ylayman davamlı. Endi Allah o'zininki o'lib ketmaslik uchun cho'shqa eshigini yo'l qo'yibdi musulmonlarga. Boshqa kishilarga bir qism kishilarga yo'l qo'ydi. Shunga Uyg'urlar amaliyotda bizning bir qism odamlarimiz men manda qilsam Allohni rozi qilaman, xush qilaman deb tanlagan yashash usuli unda qila olishni atayin. Nimishqa desanglar bir er 10 minutning ichida ayol bo'lib yasana oladi. Ya'ni 10 minut vaqt ichida tashqi ko'rinishni butunlay o'zgarta oladi. Har qanday inson. Lekin ishni o'zgarta olmaydi. Allohga bo'lgan samimiyati, Allohga bo'lgan sadoqati, yaxshi amal qilish, kishilar bilamdi, bilmamdi, yaxshi amal qilish bu narsani qilish oson emas. Allah intan qodir, hamishin bilib turdi. Shunga sirtqi ko'rinishiningki qanchalik muhimligini Allohning aytib obdan biladi uni. Muhim narsa ishchi. Siz ishchingizda qanchalik musulmon? Ishchingizda qanchalik pok? Ishchingizda o'zingizning xalqiga kuynamsiz, kunmamsiz. Allah insonlarni yaratgan chog'da nurg'un narsalarni birib turib yaratgan, birib etgan burundanlamgan. Masalan, zaminni bergan, terilg'u yerlar, terisini oshib undigan. Suv, havo, muvofiq temperatura, qo'l, put, ko'z, quloq, burun, og'iz, aql, iqtidor. Har bir inson tug'ilgan vaqtida mushundaq imtiyoz bilan dunyoga keladi. Alloh bergan buni. Endi bu yerda duo bek muhim. Agar duo qilib Allohdan tilmasangiz, bir qism narsani bermasligi mumkin. Lekin Alloh tilgan narsangizni hammasini bermaydi. Bir degan narsasi bor, bir bo'lgan narsasi bor, lekin menga bermaydigan narsalar bor. Qandaqto ashta qarini qaplanib olib, aytganda shu Alloh deb o'ltirsam, Allohni xush qilaman, jannatga kiraman deb o'ylamang. Men burunmi ko'p degan Qur'onda qandaq insonlarniki do'zax kirdiganligi to'g'riliq bayonlar ko'p, oyatlar ko'p, lekin qandaq insonlarniki jannat kirdiganligi to'g'riliq buni shartini tizib chiqargan emas. Buni Alloh o'zi belgilaydi. Kimlarniki jannat kirdiganligini. Maslaga burun deb bergan Uhud urushida Muhammad alayhissalom intayin bir qiyin ahvolga kelib qoldi. Dushmanlarning qo'rshog'i ostida qolib qoldi. Uning qo'dotga 2 adam bor, 2mi 3mi esimdan chiqib qoldi. Hazreti Alimi bor buning ichida. Shu dushmanlik qilish bo'lganda aqashidagi kishilarga deydi. Bugun kimki meni qutuldirib qolsa, jannatga kirdi deydi. Ertasi Allohdan yangi oyat nozil bo'lib, Muhammad alayhissalomga xap bo'ldi. Men kimning jannatga kirganligini men bilmayman, sen emas. Allah Muhammed Aleyhisselam'a cennetlik kırdıqlarını belirleş hukukunu bergen emas. Şuna sizge pərtiba bir vatqan kişiler bilmeydi o nəslərini. Sizinki qandaq qısınız cennetlik kırdıqlarınızın. Şuna ötkəni mən bir nəsini dep koydum. Allah insana aql bergende özünün aqlını başqanın aqlı arqılıq işləsin dep emas, her bir insanı müstaqil işləsin dep bergen. Şuna İnsan amiliga ait hamma narsalarga kishilar tanqidiy pozitsiyada qarash kerak. O'zi tafakkur qilish kerak, o'zi o'ylash kerak. Ma qasi yo'liq narsa, qasi yo'lsiz narsa. Bu fatvo degan narsaning hammasi inson amili. Ayni vaqtda ehtimol amalobdan bilsizlar, qahvani harom deb chiqargan. Men bu vaqtda maqola yozdim. Kim qahvani halol deb yangidan fatvo chiqardi.
İslam ulamoları. Unda boshqa dastlabda radio, televizor, mikrofon, kanay hammasini harom deb chiqargan. Keyin hammasini halol deb chiqadi. Hozir hamma masjidlarda bu narsaning hammasi bor. Bu inson amili. Allah amili emas. Men o'tganda Yevropadagi inson amili, Allah amiliga oid narsalarni azroq boshlab, keyin gapimni oxirida unutib qolibman. Bundan bir necha 100 yillar burun ibodat shakllariniki 90%ning hammasini, 90% qismini Allah amili deb qaraydi insonlar. Bu dunyoniki taraqqiyotiga ergishib, ilm-fanning taraqqiyotiga ergishib, koinotga bo'lgan tushunchaga chunqurishga ergishib, kishilarda o'zgarish bo'ldi. Bulupmu shu cho'ng dinlarda, tashkillangan dinlarda Hristiyan dini, Judaizm, İslam dini hammasida o'zgarish bo'ldi. Bulupmu Hristiyan dinda o'zgarish pek cho'ng bo'lib ketdi. Hozir endi burun Allah amili deb qaralgan narsaning ko'pinchisi bu inson amili ekan deb xalqlar tushundigan bo'ldi. Hozir xalqlarning eng kuchli e'tiqodi qalbida. Allah'ni borligiga ishonadi, Allah'ni qalbida saqlaydi. Ondan nurg'un axloqiy ishlarga yotadigan ishlarda Allah'ning talabini o'lcham qiladi. Masalan, Amerikada nashriyat huquqi degan bir huquq bor. Men xristianlarga ko'p olishib baqqan. Xristianlar nashriyat huquqi bor kitobni berib kopiya qilmaydi. Nima desam, meniki qonun bor. Buniki nashriyat huquqi bor, men kopiya qilsam qonunga uygun kelmaydi deb anda deb qaraydi. Lekin bizniki Uyg'urlarda odatda o'zini intayin kuchli musulmon chaqirib olgan odamlarda mushtoshlar kelgan chog'da saxtapazlik intayin kuchli. U chog'da bu yerda ikki narsa bor. Birisi Allohning oldida javobgar bo'lish, ikkinchisi millat iftixori. Yahudilarda millat iftixori bek kuchli. Bolalarning kichigidan tortib olsa cho'ng qildi bular. Men Yahudilarniki cherkovlarga ko'p bordim. Intayin isil. Naati qimmat edi, naati cho'ng binoni setib oldi. Naati isil bizaydi, o'zini bir kompaniya qilib olgan. Nurg'un odamlar butun kun ishlaydi buning ichida. Ashtaq ma'ndurdi. Shu Amerikadagi musulmonlarniki namoz o'qiydigan yerlarga qarasanglar, bir uyni o'zgartirib olib, masjid qilib olgan yerlar intayin ko'p. Yahudilar unda qilmaydi. Milliy iftixorlikdan kelib chiqqan. Anikin tamoq bir narsa asımı olarak odatdagi narsani ancha olmaydi bular. Eng qimmatni oldi, eng isiyada o'tirdi. Ashta qilib yashaydi bular. Nima ish desa, bizga Yahudi millati deydi. Uyg'urlarda bu jihatga ong tuman. O'g'il mayli 5 vaqt namoz o'qib turib, o'z yashayotgan davlatdagi qonun xilop imkon bor. Hukumat quya olsa quyman deb yashayotganlarni bilmayman. Shunga bizda bir xil tayini yo'q millatdagi ahvol hozirdek og'ir. Bu ahvol bizniki diniy safarimizda bor. Abaytaman degandek boshqa safarimizda bor. Hozirmish kiyinish masalasi kelgan chog'da biz eng xatarchi turgan bir millat turib, eng ahmaq odamlar yashayapmiz. O'zimizga hech qanday foydasi yo'q, balki nayt cho'ng ziyon bo'layotgan, Xitoyga moslashtiradigan mesela yo'llarni tanlab yashayapmiz. Meniki bu gapni deyishimda yana bu gapni kuchli deyman bo'lgan sababi biz uchun hech qanday narsa kafolatga ega emas. Siz men bunda qilsam Allohni rozi qilib jannatga kiraman deb o'ylaysiz. Qanday bo'lishini atayin. Nima bo'lishini atayin. Agar Allohning omonatini qaytarmasangiz, sizniki jannatga kirishingiz ancha kafolatga ega emas. Allah'ın alameti nima? Sizga bergan talant, iqtidor, kuch, aql. Siz aslında qancha % ishlatdingiz hozir qadar? Yaxshi amallar uchun. Millatni saqlab qolish, millatni qutqizib qolish yaxshi amal. İslam dini hergiz milliy tavallikni chet qaqqan emas. Mening bu vaqtda bir maqolam bor. Muhammad alayhissalom ayni vaqtda o'ziniki payg'ambarlik salohiyatini o'tirib chiqarib, kishilarni qayliqlamagan chaqda o'ziniki milliy nomini, milliy o'rnini, millat o'rnini o'tirib chiqargan. Bu shunga bu jihatda misollar bor burun. Gapning qisqasi
bu gaplarniki deyishimga sabab Uyg'urlarnikidagi hech qanday ishga kapolatga ega emas hozir. Shunga biz aqlimizni ishlataylik. Talab qilinmagan qora niqoblarni o'zimizga kiyib olib, Uyg'urlarga ziyon solmay, biroz Uyg'urlarniki o'zini saqlab qolishiga, o'zini qutultirishiga yordam qiling. Men o'qiman Turkiyadagi shu niqoblangan xonimlar ko'p namoyish chiqadi, intayin xursand ulardan. Men ko'pincha leksiyalarimda buni tilga turyapman. Lekin sizning qiyofatingiz bek muhim. Buni keyingi ishlar uchun. Ondan albatta men degan niqobli Xitoylar, hijobli Xitoylar, bu yaqinda paydo bo'layotgan, yaqinda o'zgarayotgan. Ondan Xitoy mollamlari bularga diqqat qilaylik. Xitoy siz bizdek oddiy o'ylamaydi bu ishlarni. Ular buni intayin bir cho'ng qurilish, injenerlik qurilishi sifatida muomala qilib, inishga loyilab, planlab, necha o'nlab odamlarni tarbiyalab minayotgan ish bu. Sizniki oddiy sodda kallangizni bilan tushunmasligingiz mumkin bir qism kishilar. Lekin ishlar bo'lyapti. Shu oldam qolib chiqqan ma'lum. En ahırda deydiğim ötken hafta ben bir yan toplaş işini başlayan Uyghur Project Fondi namıdın $15.000 nişan bilen bunu Türkiye'deki bir kısım okuyucular okuş mükafat pulu kılıp işletmekçi. Okuyucularındaki kesbi intayin mühim, okuş intayin yaxşı, iqtisadi qiyinchiligi var. Aştaq okuyuculardan tanlap şularga birilgan narsa. Endi bu pul bilan qiyinchilik va o'quvchilarniki hammasiniki ishini hal qilib bo'lmaydi. Meniki o'qish qiyinchiligi bilan meni izlaydiganlar bek ko'p, ammo hozir qadar Uyg'urlarchida bir o'qish mukofot pulidek narsa yo'q. Ashlarniki hammasiniki qiyinchilikni hal qildigan. Men buni 20-30 yillarni oldida planlagan, lekin planim amalga oshmay qoldi. O'zim qurgan shirkat mamay qolib qoldi. Menga bo'lsa Uyg'ur Ma'rif fondi deb men burilib qilib bildim bu ishni. Endi mavu $15.000 pul bir qism kishilarga o'qish mukofot puli shaklida beradiganlar Uyg'ur yar boshqurdi bu ishlarni, konkret ishlarni. Ash bir yan to'plash ishini chiqargandim. Hozir bir hafta bo'ldi degan $3.145 yig'ildi. Nimadan tor bilan PayPal'dan azroq pul tushdi. $100 boramikin, ikki odamdan u yerdan pul keldi. Jami pul yani qolganlar hozir 45 ga yaqin bordi. To'g'ri tunugun Turkiyada bir qarindishimiz 1 gram oltinni yani qildimiz uchun 1 gram oltinni. Bu bir yenilik. Shaxsan men uchun bek ta'sirlandim. Rahmat. Mushuni quvvatimiz hozir Ramazon oyi. Men o'tgandimda dedim, qo'y go'shti yeyishga birdigan pullarni maaşlarga bersak deb. Albatta men degandek bu bek muhim. Biz bundan keyin qanday yashaymiz degan narsa. Biz o'zimizni saqlab qilish, o'zimizni qo'g'dash va erkinlik erishish uchun to'g'ri ishlarni qilishimiz kerak. Ham ishni to'g'ri qilishimiz kerak. Shularning bir qismi bo'lsa, shu Ramazon oyida boshqaga atagan pulinglarniki bir qismini mushqa bergan bo'lsanglar. $15.000 nishon qilgan, hozir $3.000 sal oshdi. Shunga buni bir esingizga solib qo'ydim. Buludu. Ben bek köp oynayıp kettim, maqatim. Ben diyen gaplarni deymi demeymi deb. Ramazan bir ulug' ay. Lekin bu dastlabda sizlar ko'rsatgan resim, maqola, narsalar yaqinda bo'ldi bu ish. Shunga bir vaqti bo'lib qoldi. Buni degim keldi. Ashta qilmasak bizningki kunimiz bek tas, bek ig'ir xatarda biz. Bu ishni hamma qarindoshlarniki tunib yetishini umid qilaman. Men Ülüşkün bir nesini tilga aldım. Allah'ın iş kılıç usuli deb. Bir gayni azrak gapni deb koydum bir yerde. Eğer Allah'ın tilmisiniz bermeydi deb. Lekin tilginizin hemmisini birişini atayın deb. Allah maddi neslerini bermeydi. Onu birip boğan. Bir kısım ruhi neslerini biridi. Onu biz tilişimiz gerek. Lekin eğer siz Allah'ın amanetini kaytırmaydı ekansiz, Allah sizni shunjiq narsalarni yaratgandan keyin siz shu narsani ishiltib, yaxshi amallarni qilib, ashni bir undan eng yuqori daraja foydalanmaykansiz, siz Allohni rozi qilolmaysiz boshqa narsalar bilan.
Allah insonniki yordamiga ehtiyojli emas. Siz namoz o'qisangiz qandaqdir Allohga bir foydasi tegadigan ish yo'q. Allah hammasiga qodir, Allohda hamma narsa bor. Shunga qandaqdir men namoz o'qib, qora niqoblanib Allohga yordam qilyapman deb o'ylab qolmang. O sizning Allohga yordamingiz emas. Allah sizning yordamingizga ehtiyojli emas. Ama Uyg'ur sizning yordamingizga ehtiyojli. Bo'ladi. Bu qatimki leksiya mushlik bo'lsin. Oxirida yana bir qatim hammanglarniki Ramazon oyi muborak bo'lsin. Ro'za tutish hamma faoliyatlarniki ko'ngillik, salomatlik ichida ilib birlashishini orzu qilaman. Bo'ladi. Ikki qatim ko'rish amal bo'linglar. Xayr xo'sh Allohga omonat.